Bilasiz mi, bu tabiiy holat. Xavotir olmang. Haligi birinchi marta yuragim bunaqa bo'lishi. Yaxshi bo'lib ketasiz. Biz hali yana kelib sizdan xabar olamiz, xo'p? Mayli, salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Aka. To'g'risini aytsam, sizdan bekitmayman. Yuraklari betob. Kasalxonaga yotqizishdan foyda yo'q. Endi nima deganingiz bu? Chaqiring, boshqa shahardan doktor bo'lsa ham chaqiring. Beramiz qancha pul bo'lsa ham. To'g'ri, lekin gap doktorda emas. Menga qarang, qo'ng'iroq qiling, ustozlaringizni chaqiring. Katta doktorlar bor-ku, boring, chaqiring, maslahatlashing. Bilasizmi? 1-2 soatda qayerdan bo'lsa ham kelsa mayli. Iltimos, chaqiringlar. Gap doktorda emas, deyapman. Eng zo'risilar masalaku, to'g'rimi? Aka, olib borish kerak baribir. Boringlar-da maslahatlashib ko'ringlar. Aka, xohlasangiz boshqa doktorlarni ham chaqirib ko'rsatishingiz mumkin. Ming bor uzr. Alloh shifo bersin. Menga qarang. Qaysi bir nima qilaylik? Ko'rish kerak. Yur qizim. Dada. Dada. Dadajon, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Ancha yaxshi bo'lib qoldingizmi? Yaxshiman. Havo turmaydi. Hammasi yaxshi. Esingdan chiqarma. Endi sen shu xo'jayin bo'lib qolasan. Ukangni xafa qilma, xo'pmi? Hech qachon urushib, talashib, arvohimni chirqiratmaydi. Dada, unaqa demang, men yaxshi bo'lib ketasiz. Men sizlardan roziman. Dada, dada, dada. Ana ularni chaqir tez. Dada, dada, dada. Dadajon. Dada, ko'zingizni och. Dada. Dada, dada. Dada, bor. Men hozir. Dada. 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 Fotlam. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Daler sizmisiz? Ha, menman. Adashmasam siz Zaynabsiz. Ha. Uzr. Kech qoldim. Yo'q, hammasi joyida. Men ham hozirgina kelgandim. Siz bilan ochiqroq gaplashsak bo'ladimi? Ha, albatta. Agar noto'g'ri tushunmasangiz albatta. Albatta, to'g'risi dangal gapiradigan insonlarni hurmat qilaman. Bilasizmi, gapni nimadan boshlashni ham bilmayapman. Gapiravering, xijolat bo'lmang. Bilaman, siz ham menga o'xshab bir marta oila qurgansiz. Lekin o'xshamapti, meni hayotimga o'xshab. Erkak kishi kim bilandir oila qurmoqchi bo'lsa, birinchi navbatda uni o'tmishiga ham qiziqadi. Demak, ayblarimni ham bilibsiz-da? Yo'q. Bu borada sizni ayblamoqchi emasman. Chunki aybingiz yo'qligini bilaman. Menga bunchalar ishonishingizga rost hayron qolyapman. Balki ayb mendan ham o'tgandir. Erkak kishi ko'pincha oila qurgandan keyin adashganini sezadi. Bu nima deganingiz? Bu bilan bizni aybdor qilmoqchimisiz? Yo'q.
bunaqa fikrdan yuraman. Bu gap o'zimga ham tegishli. Agar mumkin bo'lsa, savolim bor edi. Mayli. Ko'p oila qurib ajrashgan erkaklar odatda oila qurmagan qizlarga uylanishadi. Meni ajrashganimni bilib turib ham uchrashuvga chaqirganingizga rost hayron qoldim. Taxmin qilishimcha, shu xayollarga berilib kech qolgansiz. Nima, ajrashgan qizlar oila qurishga haqqi yo'qmi? Yoki ular har doim o'zidan yoshi katta erkaklarga turmushga chiqishga majburmi? Gaplaringiz to'g'ri kuya. Lekin hamma ham sizdek fikrlamaydi-da. Siz uzru qaysi sabablarga ko'ra ajrashgansiz? Erkak kishi oilada otasi yo'q. Onasi bor bo'lsa ham necha yoshda bo'lmasin, u oilada boshliq bo'ladi. Uylansa ikki karra oila boshlig'iga aylanadi. Men oila boshlig'i bo'libman, u o'z xotinimga boshliq bo'la olmayman. Keling, yaxshisi o'zim haqimda gapirib bersam. Chunki men haqimda o'zingiz uchun yetarli bilishga haqingiz bor. Mayli. Shuni istasangiz, qulog'im sizda. Bilasizmi? Nimadan boshlasam ekan? Mayli. Eng boshidan boshlayib qo'yaylik. Dadamning ishlari yurishmaganidan asabiy bo'lib qolgandilar. Dadam aslida meni juda yaxshi ko'rardilar. Buni bilardim. Lekin akam har odamga tash tirgancha. Shunaqa bu dada? Shunaqa. Mana menga qara, indamay ketyapti. Futbol deysan, bitta koptoni ketidan yugurgan. Odamga tosh yer. Qanaqa bolasan o'zi? Endi 4-5 ga ko'paytir. Xo'p. Ne qara, sen esing joydami? Nimaga mendan so'ramasdan narsa olib qolasan? Men ishlarim yurishmayotgani butun mahalla kuyida gap so'z bo'lsin menda. Yo, nima qilay endi? Shundoq ro'zg'orda hech narsa yo'q. Bolalarni nimadir bilan ovqatlantirishim kerak-ku. Ro'zg'orda yo'q bo'lsa, bordan yeblab turgan. Mening hozir ishlarim yurishmay turgan paytda menga hozir shu narsa kerakmi? Borini deysiz, yo'q-ku hech narsa. Nimaga borini deysiz? Nima bor? Nima, endi mana shuni yuzimga solyapsanmi? Ishlarim yurishmayotganini? Meni o'zimdan o'tdi, yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Kecha hammaning oldida pulini so'radi. Biz qarz ekanmiz undan. Yaxshi ham vaqtida bilib qoldim. Mendan so'roqsiz. Menga aytmasdan balo bormi magazinga borib? Sharmanda qilding-ku. Bozorga bormayman-ku endi. Bozorda meni hech kim tanimasa, kim menga nasiyaga oziq-ovqat beradi? Sen ichkariga kirgin. Meni qara. Sen esing joydami? Ha? Gapir. Esing joydami deyapman senga. Nimaga bording do'konga? Qana qilib? Yo, nimaga endi bormasligim kerak? Siz menga shuni ayting. Yo, men o'ylamaysanmi? Yo, meni hozir ishim yurishmay turgan paytda mahallada nima degan odam bo'laman? Mahalla kuyi bilasanmi, meni gap qilib yuboradi. Esing joydami seni? Men tushunaman, hammasini tushunaman. Lekin bolalarni och qoldirib qarab o'tira olmayman-ku. Nimadir ovqatlantirib ularni qornini to'yg'izishim kerakmi? Abule kasal bo'lib qoladi bu yerdagi. Mendan bir og'iz maslahatlash kerak. Qilishimiz kerak bularni bizga yaxshilikda to'xtatib. Bir gariyna qilasan. Jonga tegdi. Sharmanda qilyapsan meni. Sharmanda bo'lmaysiz. Sabr qilsang hammasi bo'ladi. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Qanaqa odam bo'laman endi ularni oldida. Ishlarim hozir orqaga ketyapti, bilasan. Nima, meni hozir sharmanda qilmoqchimisan hammaning oldida? Och qolish kerakmi? Ishingiz ish bitgandan keyin qaytarasiz shu qarzlarimizni hammasini. Aka, nima deysan? Nimaga bizning uyimizda shunaqa janjal bo'laveradi? Ishingiz ish bitgandan keyin qaytarasiz qarzlaringizni. Endi seni deb ko'chaga chiqolmay qolishim kerak. Ertaga ota-onalar majlisi bor ekan. O'rtoqlarim bilan o'tira olmayman endi. Qaysi biriga aytsam ekan? Yuravering. Bolalar mana bitta och o'tirish kerak. Nima senda? Xafa bo'lma ukam. Uyat ham bormi o'zi sizda? Meni bu urushlarga ko'nikib ketganman. Sen ham ko'nikib ketasan. Yo'q, chiroq ovozingni. Men ko'nik olmasam kerak. Sen bu deysiz, o'zini nimaga bo'lasiz? Boshqa ilojing ham yo'q. Sabr qil. Qila olmayman sabr. Qanaqa sabr to'g'risida gapirasiz?
Hiç nasıl yok hala dinleyecek. Ake, ertaga siz menizga borsiz bo'lmaydimi? Men kichkinaman u. Majlisda menga nima bor? Jinnimisan sen? Bor ichkariga kir. Undan ko'ra bor oyimga ayt. Oyim borsin-da. Oyim yig'layapti-ku. Ko'zlari ishib boradimi majlisga? Bo'lmasam o'sha majlis senga kerakmi? Majlisni tiqishtirasan hozir. Nimaga dadam oyimni ko'p yig'latadilar? Buni sababi sensan. Nega men bo'lar ekanman? Sen tug'ilganingdan beri dadam oyimni urishni boshladi. Shunga seni yaxshi ko'rmayman. Men nima aybim bor? Gapingizni bo'lganim uchun uzr. Nega akangiz sizni aybdor deb biladilar? Bu savolga javob. Meni yoshligimdan beri qiynab kelgan. Bilasizmi, dadam bizni juda ham yaxshi ko'rar edi. Bilasizmi, dadam ko'proq akamdan ko'ra meni yaxshi ko'rardi. Akamni bu gaplarni menga nisbatan hazil deb o'ylardim. Kun o'tgan sari akam meni dadamdan qizg'onardi. Dadamni oldida ko'p ayblarimni aytib, ko'p tanbeh eshitardim. Bilsiz dadamni birdaniga ishlari orqaga ketdi. Boshlayotgan ishi kasofga uchradi. So'nggi paytlarda juda ham asabiy bo'lib, menga tanbeh bera boshladilar. Balki akangiz sizga yaxshi bo'lsin degan ma'noda bu ishlarni qilgandir. Balki. Axir, ota tarbiyasini olgan bola hech qachon kam bo'lmaydi. Yo'q. Hayotda otasiz o'tayotgan yigitlar ham ko'p. Lekin to'g'ri yo'ldan ketishgan. Hayotda otasini tarbiyasini olgan, lekin hayoti panjara ortida o'tayotganlar ham ko'p. Shunaqa. Siz aytganday, aka menga yaxshi bo'lsin deb dadamdan menga tanbeh xabar beryapti deb o'ylardim. O'sha paytlari dadamning gaplari menga og'ir botmagan. Lekin akam dadam meni urishayotgan paytda kulib o'tirardi. Boshqa ko'kalardek munosabatda emasdik. Birga o'ynamasdik. Hali yoshman. Ko'p narsani bilmayman deb o'ylardim o'shanda. Balki mana shu narsalar ham sabab bo'lib, unchalik ham ayolimdan farzand istamagandirman. Lekin har bir erkak kishi farzandli bo'lishni xohlaydi-ku. Meni ko'rgan kunlarim farzandlarim boshiga tushishini xohlamayman. Meni taqdirim ham uni qiynashini xohlamayman aslida. Qachon boy badavlat bo'lib, seyfimda kamida 300 ming, 400 ming dollar pulim bo'lganda farzandli bo'lishni niyat qilgandim. Inson pul topish, uylanish, ajrashish, farzand ko'rish degan narsalarni hammasini rejalashtirsa-yu, hammasi reja asosida bo'lsa, taqdir qayerda qoldi? O'g'lim, mana bu tegnamani yaxshi bilasanmi? Ha, dada, bilaman. Ha, yaxshi. Unda qiynalsang, menga aytgin, xo'pmi? Rahmat.
Mana bularni ham bilasanmi? Bilaman. Ha, barakalla. Senga aytsam, ustozing nimani o'rgatsa, hammasini yaxshilab eslab qo'yadi. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Ha, o'g'lim. Yaxshi kelding maktabdan? Rahmat dada. Bugun hamma fandan 5 oldim. Barakalla. Barakalla o'g'lim. Mana ukang ham 5 yopdi. Haligi qolaversa, ustozi alohida rahmat deb tashakkurnoma ham berib yuboribdi. Ana ichkarida turibdi. O'zing bir ko'rgin. Dada. Biroq xursand bo'ldim. Axir oddiy qog'oz-ku. Una qog'ozlardan taxlab tashlayman. Bu tashakkurnomani ham sizga yetib bergan tinglamalaringizga olgandir. Uyga vazifasini siqib berasiz. Nima deganing bu, bola? Unaqami? Senga ham o'zim yordam beraman-ku uyga vazifalaringda. Men buni o'zim uchun bilan oldim. Ko'p gapirmagin. Aldoqchi. O'zing aldoqchisan. O'z yolg'onchisiz. Tinchlikmi, o'g'lim? Bu nima deganing? Ukangni bu maqtash o'rniga u bilan urushyapsan? E'tibor ber, o'g'lim. Ha, barakalla. Dada. Siz uni bilmaysiz-da. Bugun o'qituvchi yonimga kelib, ukang pul o'g'irladi dedi. Nima? Dadang bilan oyinga aytib qo'ydi ishdi. Bu safar ogohlantiraman. Tarbiyasi bilan yaxshilab shug'ullaninglar deyishdi. Bu yolg'on. O'g'lim, rost gapiryaptimi? Ha? Sen o'g'irlikni o'rgandingmi? Sen aldamayapsanmi? Yo'q. Uni o'zi aldoqchi. Dada, akam aldayapti. Iltimos, ishoning dada. To'xtang. Tush bu yoqqa. Rano. Men qara, o'g'irlikni o'rgandingmi? Sen o'g'irlik qilishni o'rgandingmi? Dada, men o'g'irlik qilganim yo'q. Oye, ayting. Ko'zlaringga qara. Ko'zlaringga qara deyapman. O'g'irmasman, u. Men qara. Akang yolg'on gapiryaptimi? Ha? Nima bo'pti o'zi? Bu arzandek. Maktabda pul o'g'irlabdi. Pul o'g'irlabdi? Ay, kim aytdi sizga bu gapni? Dalerning ustozi Doniyorning oldiga kelibdi. Pul o'g'irladi deb. Rostdan shunaqa dedimi? Gapir. Rostdanmi? Aytdimi? O'g'irlabsanmi? Hozir men o'qituvchisiga qo'ng'iroq qilaman. Menga qo'ysangchi qo'ng'iroq qilaman deyishingni. Boramiz. Shuncha gaplar bilan yana buni yonini olyapsanmi? Nima bo'lganini bilishimiz kerak-ku axir, dadasi. Pul o'g'irladingmi, to'g'risini ayt. Men o'g'irlik qilganim yo'q. To'g'risini ayt. Yo'q. Hozir qo'ng'iroq qilsang, o'qituvchisi maktabga chaqiradi. Boramiz. Boramiz, gaplashaylik. Yolg'on-ku. Hammaning oldida bizning obro'yimizni bir pul qiladi. Senga shu kerakmi? Shu kerakmi senga? Menga qara, sen nimaga pul o'g'irlading? Ha? Nimaga pul o'g'irlading deyapman? O'qituvching aytibdi-ku. Nimaga yolg'on gapirasan? Nimaga urasiz? Agarchi siz mash ishlaringizni boshlamaganingizda mana shu ahvolga tushmagan bo'lardik. Bolade, u bu kimmi? U bu narsa yeganini ko'rgan bo'lsa, yegisi kelgandir. Baqirma. Nimaga bolaga tanbeh berishni o'rniga yonini olasan? Ha? Ona bo'lganimdan keyin yonini olaman de. Erkak kishining qo'li tosh orasida mastur. Nimaga yonini olasan buni? Bo'ldi bolam, qo'y, xafa bo'lma. Xo'pmi, yig'lamagin. Xo'p, yomon tegmadimi? Axir hayot doim shunaqa davom etmaydi-ku. Bir kun mana shu qora kunlar ham ketar. Hammasi o'z joyiga tushar. Nimaga tushunmaysan? Nimaga? Sizichi shu gaplaringizga yotlab oldim. Har kuni bitta gap, har kuni shu gap. Oyi, dadam, menda urushmanglar, iltimos. Siz doim o'zingizni haq deb bilasiz. Aslida men haqman. Yana ozgina sabr qil. Iloji yo'qmi ozgina sabr qilishni? Ozgina, hech narsa o'zgarmaydi. Hozir ishim yurishmay turgan paytda, hozir shu narsalar kerakmi-da menga? Yana qancha sabr qilish mumkin? Sizni sabringiz yo'q. Qarang, hamma alamingizni boladan olyapsiz. Bo'g'zimga keldi o'sa, boshqa gapirma. Senga gapirgandan ko'ra, ana u devorga gapirsam sado chiqadi. Bor keldim. Bor, bolalaringga o'zing qara. Yig'lama bolam. Yur, ichkariga kir. Kiyimini almashtirib darsini qilsin.
Mana shunaqa gaplar. Xullas. Bolaligim shunaqa o'tgan. Sizni zeriktirib qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Davomini eshitgim kelyapti. Hamma darslarimni aytib, sizni ham zeriktirib yubordimmi? Yo'q. Har bir insonni hayoti davomida nimadir qiynaydi. Uni kimgadir aytmasa, tuzalmas dardga o'xshab ado qiladi. Negadir sizga mana shu hamma dardlarimni aytgim keldi. Balki men ham mana shu tuzalmas dardimni tuzatgim kelgani uchun sizga aytgandirman. Men yoshligimda hattoki o'zimni akam tushunmagandan keyin hech kimga ishonchim qolmadi. Siz tushunganingiz uchun rahmat. Bilasizmi? O'tgan kunlarda kumushni Zaynab zaharlab qo'yadi. Kumush o'ladi. Lekin hech kim o'ylab o'tirmaydi. Zaynabni ham baxtli bo'lishga haqqi borligini. Uni hech kim tushunmaydi. Hayotdagi qiyinchiliklari uni shu darajaga olib keladi. Tangani ikkinchi tarafi ham bor-ku. Odamlarni yaxshi, yomonga ajratishni nima keragi bor? Agar kimdir Zaynabni tushunganida, hozir o'tgan kunlarni o'qiyotganlarning hech biri Zaynabni yomon ko'rmagan bo'lardi. Balki meni ham kimdir tushunganda, men ham hozir alamzada bo'lib qolmagan bo'lardim. Onamga bunchalar azob bermagan bo'lardim. Lekin Zaynab, o'sha pulni men olmagan edim. Lekin akam borgan sari dadamga meni yomonlab, dadam esa buni surishtirmasdan ham ayamay meni urardi. O'rtaga esa oyim qo'shilib meni tarafimni olardi. Lekin men uylanganimdan keyin biror marta onamni haq deb bilmadim. Rana. Menimcha munosabatlarimizni mana shu yerda to'xtatib, yaxshilikcha hal qilganimiz ma'qul. Har holda yosh bola emasmiz. Tinchgina hal qilaylik. Men xotinini uradigan erkaklardan emasman. Lekin xotinini ta'na dashnomlarini eshitadigan inson emasman. Men bunaqa gaplarga chidab tura olmayman. Agar biror gaping bo'lsa yoki davoying bo'lsa, shu yerda ayt. Yana sudda baqir-chaqir qilib yurmaylik. Menga gapiradigan boshqa gaping yo'qmi?
Mayn. Yaxşı qal. Mən getdim. Aleyküm selam oğlum, yaş geldin mi? Tuzum musun? Oye, yine yığlayapsız mı? Yo, yığlayanım yo, bolam. Kozum genarsa kırıp getirdi diye bolam. Otur, otur. Oye, akem mektepten kigen yok mu? Akem mektepten kelmeydi. Deden ham. Nimege oye, tınçilik mi? Endi ular boshqa kelishmaydi. Nimaga oyi? Tinchlikmi? O'zimiz endi qoldik. Oyi, to'xting. Oyi. Sendi bo'ldi, ko'rdingmi? Ko'rdingmi nima bo'layotganini? Nima bo'pti? Hoz chiqishadi. E, ahmoq. Qatligini bilasanmi? O'qishi bilasanmi? Mamti sutxona deb yozib qo'ygan. Nima, maktabga borib shuni tushunmaysanmi? Nima qildi? Nega menga baqiraverasiz? Sendi bo'ldi. Hammasi endi bo'ldi. Oyim bilan dadam ajrashib ketishyapti, ko'rmayapsanmi? Nima menda bo'lar ekan? Dadam seni yomon ko'radilar. Shunga Yomon ko'rmaydilar. Yomon ko'radilar deyapti. Yomon ko'rmaydilar. Yomon ko'radilar deyapti. Yo'q, yomon ko'rmaydilar, qo'lingizni oling. E, qo'rqo. Mana endi ko'nglingni tinch qilib yasha. Siz xato qilyapsiz. Bolalarning kelajagini o'ylamayapsiz. Dada, nimaga men bilan qolish xohlamayapsiz? Chunki seni yaxshi ko'rmaydilar. Doniyor, bo'ldi qil o'g'lim. Yur ketdik. Yana bir o'ylab ko'ring dadasi. Sudni qaroriga ko'ra katta o'g'lim men bilan, kichkinasi sen bilan qoladi. Yur Doniyor. Dada! Yur bolam. Oyi, nima bo'ldi o'zi? Hali kichkinasan, katta bo'lsang tushunasan. Men katta bo'lmasam ham o'zimcha tushunib bo'lgan edim. Fikrim xatoligini esa katta bo'lib ham anglamadim. Bola jonim, to'xta. Ha, oyi. Qara, mamini yo'qib ketibdi-ku. Kep, opkenga sop qo'yaman. To'xta. Yo, o'zim, bering. Kerak emas, o'zim qilaman, bering. Bolam, yaxshi borib kelgin, xo'pmi? Kep peshanangdan o'pib qo'yaman. Yo'q, kerak emas. Aka, to'xting. Aka. Nima? Yaxshimisiz? Yaxshi. Nima edi? Aka, qayerda yashayapsizlar? Dadam oldilariga borgim kelyapti. Meni ham oboring, iltimos. Dadam seni ko'rgisi kelmayaptilar. O'sha kuni ukamni maktabdan olib kelayman desam,
ko'rgim kelmayapti dedilar. Sizlar doimgidek aldayapsiz. Vay, yurunda. Dadamni yonlariga boramiz. Bo'ldi, agar seni ko'rganlarni ursalar, men aybdor emasman. Dadamni sog'indim, ursa ham boraveraman. Lekin dadam bugun kelmaydilar. Nimaga kelmaydilar? Kelmaydilar dedimmi? Demak kelmaydilar. Aldayapsiz meni. Bora, ishonmasin ishonma. Bor oying bilan, o'zingni uyingda yashay. Aka. Sanku meni oyimdan ayirgan. Endi boshqa orqamdan aka deb baqirmagin. Tushundingmi? Aka. Alamzada bolakay. Alamzada inson bo'lib ulg'aydi. Ichim to'la dard, alam. Otamni sog'inganim, lekin ular meni yomon ko'radi. Degan alamli o'ylar meni qiynardi. Va men alamimni onamdan olardim. Onam esa hamma dardlarini ichiga yutib, men uchun yashardilar. Onam bechora yolg'iz o'zi meni katta qildilar. O'shanda bilmagan ekanman. Hozir bilsam, qanchalik katta yukni zimmalariga olgan ekanlar. Dalariga qani? Xonalarida? Nima gap, tinchlikmi? Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Hammamiz ishimiz o'ngidan kelsin. Amin. Amin. Xush kelibsiz. Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz, tuzumisiz? Rahmat. Ha. Bu doktor kiyanga qaraganda yana kasalmisiz, deyman? Ha. Sal. Lekin yaxshiman. Xudoga shukr. Albatta, endi mazam yo'q deb dedi-yo, qilasiz-da. Yo'q. Qizim bechara kasal boqaman deb qiynalib ketdi. Men qizimni o'g'lingizga turmushga nima berganman? Kasal boqish uchunmi? Yo'q, lekin unaqa demay quda. Qiziz bizani uyimizda qiynalmayapti. Menimcha hamma narsa joyida. Bolam bechara boshqalarga o'xshab bemalol onasini uyiga ham bora olmaydi. O'tgan safar borganda ham urush beribsiz bolamni? Yo'q, yo'q. Bu bo'lmagan gap. Quda, meni umuman ishim yo'q. Bunaqa gap bo'lmagan. Men hech qachon qizingizni urushmaganman. Qayoqqa bordi, qayoqdan keldi, ishim ham yo'q. Ha. Qizim uyga xafa bo'lib borsa, nima xafa bo'larkin deb o'ylardim. Qudam yaxshi deb o'ylardim. Sababi ma'lum. Mana shunaqa qo'rqmasdan tuhmat qilar ekansiz-da. Voy. Qizingiz meni qizim yolg'onchi. Qizim onasiga yolg'on gapirmasa kerak. Voy, tavba tavba, astag'firulloh. Xullas shu. Meni qizim xohlagan paytda meni ko'rgani borsa yaxshi bo'lardi. Ruxsat berasizmi, oyijonisi? Unaqa gaplarni gapirmay, iltimos. Voy, tavba, ajoyib gap bo'ldi. Yoki sizni chizib qo'ygan chizig'ingizdan chiqish kerak emasmi? Yo'q, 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 yo'q. Qo'ying bu gaplarni. Ortiqcha bu hammasi.
Kızız ihtiyarı özde. O kat kılgeme hazır ap kelemen. Oy, avara bu men, avara bu men kuda. Ben sizi uyuzge çay içip, siz bilen geplaş oturgen kegenim yok. Şuna aitgeni keludum. Mal bu mesela, ben bara kalayım. Otursayız bolar da rahmat, keyingi sefer. Yaxshi boring. Qaynona masabimni buzadi har kuni. Nima deydi? Hech narsa o'zi. Ha, mana oltida mehribon bo'lib qoladi, ketganlaridan keyin boshlaydilar. Mıngır mıngırlardan boşluyla. Yaxşku, kaynanın ozu bunu dağar egendi. Kanakadır miyengar oda oycan. Er talaptan turup, umuma uxlatmaydı. Oşxonaga kirib ketarlar tıkır tıkır kılıp. Keyin narga xonaga o'tarlar. Boshqa xonaga o'tarlar. Yururalar mana shunaq qilib. Gapiray desam qo'llarda joy namozi bo'ladi. Na bir ko'chaga chiqadi. Qandoshlarnikiga bormaydi, faqat uyda o'tiradilar. Dalil akamlarni ham asablariga o'ynaydi-da. Porto. Bunaqa yurish ham jonga tegib ketdi. Ko'chada qarzim ko'payib ketyapti. Nima qilishni ham bilmayapman. Bilasan, Porto. Menga bitta aqlli odam aytdi. Hayotda hech kim o'z-o'zidan boyib qolmasa ekan, boyib qolmaydi ham. Menimcha boyish birov hisobiga bo'lsa kerak. Sandallar bilan zo'r chiqishasan-ku. Yaqoq aynasan, yordam bera olmasmikan? Yordam so'ra. Undan yordam so'rab past ketkim kelmaydi. Men o'zi dalir uchun bitta reja tuzib qo'yganman. Qanaqa reja ekan? Tez orada men o'sha ishni qilaman. Sen tomosha qilasan. Nima bo'lganda ham o'ylanib yurmagin-da. Gazini bosa o'rgan o'rto. Oye, maslahatlaringiz shunda jonimga tegib ketdi. Mana shu yerimga keldi. Men unaqa yoshdan o'tgan. Oqnoqdan qorani qoradan ajratishni juda ham yaxshi bilaman. Endi menga dars berishga sizni kuchingiz yetmaydi, oyi. Siz uyda o'tirib onalik vazifangizni bajarib duo qilib tursangiz bo'ldi. Qolganini o'zimiz eplaymiz. Har bir ona o'z o'g'lini ko'rganda, o'ylaganda uni o'sha yoshlikdagi yosh bolam deb o'ylaydi. Bilasanmi? Men ham seni har bir ko'rganimda o'sha kichkina bolajonim, shirin so'z, ko'zlar mo'ltirab turgan o'sha shirin so'z yosh bolam ko'z oldimga keladi. Axir sen meni ishongan tog'imsan bolam, boshqa hech kimim yo'q. Qo'l ostimdagilar va do'stim menga qarshi til biriktirib, meni kasod qilish rejasini tuzishardi. Dadam bilan oyim ajrashganini alamini faqat oyimdan olardim. Xotinim oyimni yomonlasa, unga qo'shilib oyimni yomonlaganman. Bilasizmi?
oyimga juda ham ko'p azob berganman. Keyin esa juda ham qattiq afsuslanganman. Balki bu kechirgan yomon xotiralaringiz sizni to'g'ri yo'lga boshlash uchundir. Ota-onani borida qadrga yetish kerak. Keyin esa foydasi yo'q ekan. Siz ota-onangizni muhokama qilganingiz to'g'ri ish bo'lmagan. Akangiz bilan do'stlashishga qiynalganingiz. Ota-onangizni o'z muammolari bir-biriga bog'liq emas menimcha. Siz hozir meni o'rnimda bo'lganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Ko'rdingizmi? Siz ham jimsiz. Yo'q. Jimligimning sababi boshqa. Sizni dardingizni his qilish uchun sizni o'rningizda bo'lishim shart emas. Diyor. Ish vaqt hozir mumkin emas. Aha, xo'p, xo'p. Karim aka, ish payti choy ichyapsizmi? Xo'p, xo'p. Nima bo'ldingiz bu ishxonaga? Ha? Buyoqqa. Ha, yana nima? Nima bo'ldi? Nimaga uf tortyapsan? Xavotir olyapman. Nimadan? Sezib qoladi-yo. Abbo. Ha, sezsa senga nima? Men qilyapman u hammasini. Sen emas. Men qilyapman hammasini, tentak. Baribir senga sherik bo'lib bekor qilyapman. Asro gapiray. Namuncha baqirmasang. Biz o'zimizni haqqimizni qaytaryapmiz. Tushundingmi? O'z tuqqan onasini bilmagan sen bilan meni biladimi? O'ylab ko'rdingmi shu narsani? Hamma qarzini uzishi mumkin. Lekin ota-onadan qarz uzib bo'lmaydi. Buni sen o'zing juda ham yaxshi bilasan. Shunaqa ekan, biz shunaqa yo'l bilan o'z haqqimizdan olamiz. Tushundingmi? Hey, baribir yaxshi ishlayotgandik-ku. Oyligimiz ham yomon emas. Eshitayotgan gaplaringchi? Qilayotgan muomlasi xuddi itga muomala qilayotgandek qiladi. Bo'ldi, o'yinga qo'shilib bo'lding. Bor, ishni qil. Tushundingmi? Hammasini menga qo'yib ber. Ey, seni. Ey! Kayfiyatingni ko'targan. Onani bunchalik yig'latishga farzandni haqqi yo'q. Haqmi, nohaqmi, u baribir ona. Siz bu qilmishlarimni eshitib, meni yana ham yomon ko'rib qolyapsizmi? Bilasizmi, shunaqa paytlar bo'ladiki, o'zim ham o'zimni juda ham yomon ko'rib ketaman. Gap yomon ko'rishda emas. Onaga bo'lgan hurmatda. Bilasizmi? Onamdan ayrilganimdan keyin shunaqangi siqildimki, onamni juda ham yaxshi ko'rar ekanman. Buni ikkinchi marta his qildimki, otamdan ayrilganimda. Bilasizmi, tog'dan qanchalik uzoqlashsangiz, uni haybati bilinadi.
Dalarga. Biror narsa yeb oling. 2 kundan beri hech narsa yemayapsiz. Bunaqada kasal bo'lib qolasiz. Un ustiga oyijon yo'qliklariga ham ko'nikishingiz kerak. Qanaqa ovqat qilib beray? Nima yeysiz, ayting. Somsa yeyman. Oyim tayyorlagan somsa yegim kelyapti. Qani endi hozir o'sha somsalardan bir donaginasi bo'lsaydi. Ularsiz qiynalyapman. Yomon qiynalyapman. Boshingga tashvish tushganda hamma o'zgararkan. Faqat ona har qanday vaziyatda yoningda bo'larkan. Seni tashlab ketmas ekan. Eng yaqin insonimda qadriga yetmadi. Dunyodagi eng bebaho boylik bu onamiz ekan. Men otavon buni tushunib yetmadim. Seni makrlaringga uchibman. Onang ikkaloving. Meni hayotimni, bir oilamni butunlay barbod qildilaring. Senlarga qo'shilib men o'z onamni mana shu qo'llarim bilan o'ldirdim. Tushunyapsanmi? Bo'ldi, dalaringga siqilmang. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bo'ladigani bo'ldi. Endi onam yo'q. Nima yaxshi bo'ladi, nima yomon bo'ladi? Endi foydasi yo'q. Endi kech. Tushunyapsanmi? Endi kech. Unaqa demaydilar aka. Nima deyishim kerak boshqa? Yo'qol bu yerdan. Yo'qol ko'zimdan, u bu narsa qilib qo'yaman hozir. Dalar aka. Yo'qol. Qo'ying. Iltimos, unaqa qilmang, dalar aka. Ol qo'lingni. Meni kechiring. Ol qo'lingni. Ol qo'lingni, yo'qol ko'zimdan. Yo'qol ko'zimdan. Ona bilan seni Alloh jazoingni bersin. O'zim bilaman endi bu yoqqa qanday yashashni. Dalar aka, chaqiribsiz? Keling. Dalar aka, chaqiribsiz? Tur joyingda. Tur joyingga. Nima mana bu? Tushmadim aka, nimalar deyapsiz? Mana bunisi nima? Ey. To'lovlar nima uchun shuncha paytgacha qilinmagan? Qilganman hammasini. Nima sen meni ahmoq deb o'ylayapsanmi? Ko'rinib turibdi-yu hammasi qog'ozlarda. Qayoqqa ishlating pullarni? Men siz aytgan joylarga to'laganman. Qayoqqa ishlating deyapman senga. Menga qara. Ikkovingni ham qamatib yuboraman aytib qo'yay. Aka bo'ldi, bunaqa yer qilib tashlayvermang. Tushunmadim. Qilar ishni qilib qo'yib, senlar nima? Menga gap aytiryapsanmi?
Hech narsa qilganimiz yo'q. Hech narsani isbot qila olmaysiz. Non kore. Yo'qol ko'zimdan ko'yina. Yo'qol ko'zimdan ko'yina. Ey, yelkami chuqur ko'msin ishxonangizda. Ko'zi chaqirlaydi. Shuncha muammolarni ham chegarasi bor. Senga alohida taklif kerakmi? Bo'lsa, yo'qol ko'zimdan. Yo'qol ko'zimdan. Qaytib qoringlarni ko'rmay. Qizim, nega ko'z yosh to'kib o'tiribsan? Oyijon. Ichim yonib ketyapti. O'zimni xuddi qaynonamni o'ldirgandek his qilyapman. O'ylab qarasam, qaynonam so'nggi kunlarigacha azob bergan ekanman. Assalomu alaykum. Okajonim. Va alaykum. Tuzumisiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Rahmat. Nima gap? Ha, yurimmiz. O'zingiz yaxshimisiz? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, rahmat ukam. Akam, siz aytgan joyni ko'rib kelamizmi? Hozir. Bo'sha bo'zim qo'ng'iroq qilaman. Qaysi joyni aytyapsan? Hazirlayam. Juda qattiq olasiz-da, akajonim. Ey, chiroyli gaplash. Nima, men seni o'rtoq emanmi, hazil qilasan men bilan? Ha? Aka, tushunmadim sizni. Nimani tushunmaysan? Aka, men sizga olib borgan pullarimni so'radim. Nima qildingiz deb? Ey, sen qanaqa pullar haqida gapiryapsan? Ha? Daler akamdan olgan pullarni o'z qo'lim bilan olib berdim sizga. Nima? Daler akamdan pullarni olib, o'zim sizga olib berdim-ku. Men sendan hech qanaqa pul olganim yo'q, tushundingmi? Aka, unaqa gaplar yo'q edi-yu. Seni o'zim xo'jayin qilaman degandim. Ey, menga qara. Nimadir qilib qo'yaman hozir. Bor narroda o'ynagin. Men sendan hech qanaqa pul olmaganman. Tushunmadim, aka. O, menga qara. Yo'q qilib tashlayman hozir. Ko'ramiz oxiri nima bo'lar ekan. Ey, asabimni buzmas surbotdan. Nega qarab qoldingiz? O'tkirroqdan qo'yib yuboring. Ye, salomatmilar? Ey, qalaysan? Qalaysan? Rahmat. Dalyaning mashinasini olib turdingmi men ishga? Nima olib turaman? O'zim mashinam-u. Nima deganing bu? Taniyman-u Dalyaning mashinasini. Dalyaningki-ku bu. Ey do'stim, bu mashina Daler minib yurganda ham meniki bo'lgan. Bilib ol. Yo'q, yo'q, qanaqasiga? Senga aytgandim-ku. O'y gap-yu. O'zi nima qilib yuribdi? Bilmadim, yo'q bo'lib ketdi-yu. Sinib ham ketdi menimcha. Onasi o'tib qolgandan keyin anchagina o'zini oldirib qo'ygan menimcha. Men ham telefonning raqamini o'chirib tashaganman, o'rtoq. Hali ham o'zgarmabsan. Umuman o'zgarmagansan. Gap yo'q ekan senga. Yur. O'shanda aytgan endi ishonmadim. Lekin tan berdim o'rto, tan berdim gapir. Yur. Nima gaping bor, gapir. Daler aka. Iltimos, meni bunaqa qiynayvermang. Meni dardim hozir 2 baravar ortgan. Ham sizni yo'qotishdan qo'rqayapman. Meni yo'qotib bo'lding. Talariki, iltimos.
Mayli, nima bo'lsa ham faqat gaplarim oxirgacha eshiting. Ham sizni yo'qotishdan qo'rqayapman. Ham vijdon azobi meni qiynayapti. Axir inson kechirimli bo'lish kerak-ku. Dalil aka. Bilaman sizga yaxshi turmush o'rtoq bo'la olmadim. İltimos meni kechiring. Bu muhim emas. Muhimi sen yaxshi kelin bo'la olmading. Bilasam, inson hamma qilingan xatolar uchun ba'zida umuman afsuslanmaydi. Lekin ota-onasiga bermagan mehr uchun, ota-onasining oldidagi xatolar uchun bir umr o'zini ichini kemirib yashar ekan. Men onamning yonida bo'lasan, ko'proq ularni tushunasan, xizmatlarini qilasan deb senga uylangandim. Kimni aldayapman? Aslida o'zim ham onamga yaxshi o'g'il bo'la olmadim. Seni ko'p taltaytirib yubordim. Mana natijasi. Mana onam yo'qlar endi. Nimaga xursand emassan? Nimaga? Onamni borligi bizni baxtsiz qilayotganmidi? Nimaga endi o'zingni baxtli his qilmayapsan? Men hammasini tushunib yetdim. Men ham qiynalyapman. Qaniydi. Vaqt ortga qaytsa-yu, hamma xatolarimni tuzatsam. Afsuski, buni umuman iloji yo'q. Men otasizlik, onasizlik nimaligini juda ham yaxshi bilaman. Hayot meni o'zi tarbiyalab qo'ygan. Yoshligimda ota-onam ajrashib ketgandan keyin bu uchun goh onamni goh otamni aybdor deb yashab o'zimni qiynaganman. Endi tushunyapman, ularga ham oson bo'lmagan ekan. Ular bolalarni yetim qilishni xohlashmagan. Ularga ham oson bo'lmagan ekan. Buni endi tushunib yetyapman. Hammaga ham ikkinchi imkon berilishi kerak. Sen onamga yaxshi kelin bo'la olmading, to'g'ri. Lekin otamga yaxshi kelin bo'lishing kerak, tushundingmi? Meni kechirasiz-a? Nima desiz roziman. Albatta yaxshi kelin bo'laman. Birorta qadamimni sizdan beruxsat bosmayman. Hammasi siz aytgan deb bo'ladi. Bo'lmasam ertadan boshlab dadam bilan birga yashaymiz. Onangiz esa? Yo'q, onam hech narsaga aralashmaydilar. Umuman hammasi hozirgina aytganimdek boshqacha bo'ladi, dalar aka. Menga imkoniyat berib tushunsiz bo'ldi, dalar aka. Hammasi siz xohlaganday bo'ladi. Tushundim.
Bunu vaqt ko'rsatadi. Yur chiqani. Ota-onamdan qanchalik yig'lashganim sayin ularni qadrini, ularni borligini, ularni qanchalik men uchun kerakligini his qilyapman. Yaxshi ko'rishingiz uchun onangizdan ayrilishingiz shartmidi? Har doim xotinim bilan onamning gaplari xuddiki dadam bilan oyimning ajrashishida oyim aybdordek his qildirishurardi. Men har doim o'ylardimki, ular o'rtasidagi muammolarni hal qilib birga yashasa bo'lardi-ku, nimaga yashashmagan deb o'ylardim. Bu tomonda oyimni qiynab men yashagan bo'lsam, narigi tomonda akam ham otamga umuman qaramagan ekan. Otamni men o'ylaganimdan ko'ra juda ham ko'proq qiynab, otamni men o'ylaganimdan ko'ra ko'proq ezib yashagan ekan. Buni keyinchalik ko'rdim, eshitdim, bildim. Lekin imkon qadar dadamga vaqt ajratishga, dadam bilan birga bo'lishga vaqt ajratardim. Ya qo'ying, o'sha paytlarni eslagim ham kelmayapti. Keling, o'zimiz haqimizda gaplashaylik. Xullas, birinchi marta bo'lgan muammolarni, birinchi marta bo'lgan ajrashishni kimgadir aytsangiz tushunishi mumkin. Lekin ikkinchi marta bo'lgan ajrashishni kimgadir tushuntira olmaysiz. Shuning uchun har doim meni o'ylantiradigan narsa, qiynayotgan narsa, ikkinchi marta ham ajrashib ketadigan bo'lsam, unda menga hech kim ishonmay qo'yadi, sizga ham hech kim ishonmay qo'yadi. Shuning uchun hammasini yaxshilab o'ylab olishimiz kerak. Hayot o'yinchoq emas. Oila muqaddas. Men hammasini qaytadan boshlashga, hammasini qaytadan o'ylab ko'rishga tayyorman. Faqat o'zimga mos, o'zimga loyiq insonni faqat topsam bo'ldi. Qolgani mayda-chuyda narsalarga chidashga tayyorman. Axir bu umr savdosi. Shuning uchun o'ylab ko'rish kerak. Dada. Hop. Keldim, bolam. Qo'ysangchi. Ke. Yaxshi bor, keldim. Rahmat, dada. Joydam ishlaring. Rahmat. Rahmat. Ha, yaxshi. Bering, dada, men o'zim. Yo'q, yo'q. Men zerikkanimda. Qo'ying shuni. Hamma ayt. Yuring, uyda o'tiring. Yo'q. Yaxshi. Yaxshi. O'zingiz qanday joydami? Rahmat. Ovqat tayyor. Qani. Ichkariga kir. Ha, yaxshi. Kiring. Undan ko'ra uyda o'tiring. Thank you.
ney naram, ney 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 ney naram. Dede, dede, bu nima qilganingiz? Qo'yilar nima bo'pti endi? Bering menga, men o'zim yuvaman. Yo, menga qara. Bering. Men bering, menga bering. Bering. Qo'yursang-chi. Bo'ldi. Bolam, endi zerikkan bo'lsangiz, u bu joyga boraman. Aylanib kelamiz. Mayli. Dada, bugun ishga bormaysanmi? Yo'q, bormayman. Ha, yaxshi. Havo sovuq bo'lsa, ustingizga kiyib olganingizni qarang, iltimos. Xo'p, dada. Xo'p, dada. Xo'p, yaxshi o'tiring. Biroq aytsalar yuvib qo'yardim o'zim. Dadamga ham hayronman-da. Eh, dadam, dadam. Assalomu alaykum. Kel bolam, keldingmi? Yaxshi o'tiribsiz, dada. Yaxshimisan? Rahmat. Nima, kayfiyating yo'q? Ha, ishdan kelyapman, dada. Ha. Dada, oxirgi paytlarda odam o'ylantirib qo'yadigan ishlar bo'lyapti-da. Hayot nega bunchalar beshafqat ekan? Nimaga qo'l cho'zsam, o'shani mendan uzoqlashtiryapti. Ha. Hazrati Bahauddin degan odamni eshitganmisan? O'sha kishini bir gaplari bor. Zindagi hasbandagi. Zindagi bebandagi sharmandagi. Ma'nosi shu. Hayot bandalikdan iborat. Qiyinchiliklardan iborat. Agar hayoting tekis ketsa, bu sharmandalikdir. Insonda bo'lish kerak qiyinchiliklar va inson shularga sabr qilish kerak. Bu hayot zinapoyaga o'xshagan bir narsa. Shoshilmasdan, qadam-baqadam maqsadga erishasan. Tushundingmi? Sinovlar meni yengib qo'yayotgandek tuyulyapti, dada. Yo'q. Sana 10 ta gulingdan endi bitta guling ochildi. Hali ko'rasan. Katta-katta ishlarga qo'l urasan. Obro'li, izzatli inson bo'lasan, xudo xolasa. Ana o'shanda meni eslaysan. Xafa bo'lma, bolam. Dadil bo'l. Doim yorug' ko'z bilan qaragin hayotga, ishonch bilan qaragin. Hech qachon noumid bo'lmagin. Xo'pmi? Bor unda, ovqatlan. Men ham hozir boraman. Dada, xudo xohlasa ertaga tug'ilgan kuningiz. Ha, bolam. O'shanga sizni xursand qilmoqchimiz. Rahmat. Faqat uyda bo'ling. Qayoqqa ham borardim, uyda o'tiraman-da. Men sizga surpriz qilsam-da, siz uyda bo'lmasangiz qanday bo'ladi? Yo'q, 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 bolam. Ota qachon bolalarini orqasidan rahmat eshitsa, o'shanda xursand bo'ladi. Men seni orqangdan juda ko'p rahmatlar eshitganman. Sandan xursandman, akangdan xursandman. Umringlardan baraka topinglar. Men ketganimdan keyin nima qilasizlar, doim shuni o'ylayman. Faqat shuni o'ylab siqilaman. Unday demang, dada. Siz meni suyangan tog'imsiz. Tog'dagi toshni almashtirish mumkin, lekin tog'ni almashtirib bo'lmaydi. Lekin bilib qo'y. Vaqt soat kelganda tog'lar ham yemiriladi. Bu tabiat qonuni. Shuni bilib qo'y, bolam. Dada, keling, choy iching. Hozir. Qo'ying shu soatni. Nimaga bu ishlamayapti? Dada, iltimos, menga bering. Qarachi. Dada, keling, men sizga boshqa soat olib beraman. Yo'q, yo'q, yo'q. Shuni tuzatib olib kelgin, bo'ldi. Men o'rganganman shu. Bunaqasini hech kim taqmaydi. Men zo'ridan olib beraman. Yo'q, men o'rganganman-da shu soatga. Shu soatni tuzatgin. Hech qisi yo'q. Hech qisi yo'q. Mayli, hech qisi yo'q. Gap yo'q senga. Choy zo'r damlaysan-da. Men hozir ovqat olib keling. Mayli, mayli. Ey, dadamga choy uzatmadingmi? Mayli, mayli, bolam. Bo'ldi, siz uzr. E'tibor bermang. Ovqatingizga qarang. Birinchi dadamga bermaysanmi? Bo'ldi, bolam. Esing joydami? Boring, ovqatingizga qarayvering. O'zim qo'yaman. Nima qilasan, kelinni qiynab
Bir çare şunda gəm, ertəbdən keçkəçə xizmət qıladı. Gəpirməyin. Sən künü boyu köç edəsən. Kəlin. Ye. Oğlum. Mən otam. Ye. Ye. Assalamu aleyküm. Ye qayıl. Ey Xurşidjon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Qani marhamat. Qani qani. Bugun otamni tug'ilgan kunlari. O'tir yura. Qani. Marhamat. Ey qoyil. Qanomi, faiz kesin, qut kesin, baraka kesin. Alloh akbar. Juda yaxshi qilibsiz kelib. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Boshim osmonga yetdi. Keladigan kuningiz ham bor ekan-ku. Xurshidjon. Labbay. Ben sizi qo'shiqlaringizni shunaqa maza qilib eshitamanki, endi mana o'g'lim biladi, har bitta konsertingizga albatta boraman. Rahmat. O'g'lim juda yaxshi ish qibdi. Sizni ko'rishni doim niyat qilib yurardi. Shu kunlarga ham yetib keldik. San'atingizni juda ham hurmat qilaman. Rahmat o'g'lim. Juda yaxshi ish qilding. Umringdan baraka top o'g'lim. Oğlum, oğlum. La be dedi. Ha, keti yapsam mı? Ha, bora digen caylarım var. Hayır, keti verirsen mi oğlum? Mayla. Ha, mayla. Yakşı borup ki. Hop, oğlum. Geç komayın, hop mu? Hop dedi. Man hop, yakşı otur. Bop de. Hop oladı, hop. Mayla, yakşı borup ki oğlum. Ota, siz xavotir olmang. Ukam hammasini biladi. Ha, mayli, mayli. Ko'yingiz xotirjam bo'lsin. O'zidan so'rash kerak edi-da, biroz aytdim o'ziga. Aytganman, ota. Ha, yaxshi. Ana o'zi keldi. Ke. Ana o'zi ham keldi. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Rahmat. Men uyini, hujjatlarini akaning nomiga o'tkazib berganman. Mayli. Endi bu uyni xo'jayini mendan keyin akang bo'ladi. Sen rozimisan? Bo'ldi, dedi. Ha, ertaga yana urushib, janjal qilib, meni sharmanda qilib yurmaysizlarmi? Yo'q, dada, bu nima deganingiz? Hammasi joyida bo'ladi, men roziman. Xavotir olmang. Yaxshi. Qani, qo'lingni berchi, sen ham qo'lingni ber. Birdamligingiz yo'qolmasin. Amin. Alloh xayrli. Qani, mana hujjatlar endi o'zingizda. Ertaga yana da'vo qilib o'tirmang. Yo'q, aka. Qani, ketdik. Buni bir nishon qilamiz-a. Qani, bo'la qolinglar. Keling, keling dedi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelinglar, marhamat. Qani, o'tinglar. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. O'tir. Yo, bismillah. Xo'sh, qizim. Xo'sh, xizmat. Singlim, 2 kun oldin kelib ketgandim. Uy masalasi. Ha, uy masalasi. Ha, shunday. Orangizda qarshilar yo'qmi? Yo, yo, yo. Bu o'g'lim. Men otasiman, biz rozimiz. Bo'ldi unda. Hozir bir daqiqa. Mana. Marhamat. Mana. Siz keyinchalik ham mol-mulkka da'vo qila olmaysiz. Buni bilasiz-a? Ha, xabarimiz bor. Bo'ldimi? Rahmat qizim. Mayli. Xo'p, sog' bo'linglar. Qani, yura qol. Bilasizmi, bu tabiiy holat. Xavotir olmang. Haligi birinchi marta yuragim bunaqa bo'lishi. Yaxshi bo'lib ketasiz. Biz hali yana kelib sizdan xabar olamiz, xo'p? Mayli, salomat bo'ling. Salomat bo'linglar. Aka. To'g'risini aytsam, sizdan bekitmayman. Yuraklari betob. Kasalxonaga yotqizishdan foyda yo'q. Endi nima deganingiz bu? Chaqiring, boshqa shahardan doktor bo'lsa ham chaqiring. Beramiz qancha pul bo'lsa ham. To'g'ri, lekin gap doktorda emas. Menga qarang, qo'ng'iroq qiling, ustozlaringizni chaqiring. Katta doktorlar bor-ku, boring, chaqiring, maslahatlashing. Bilasizmi? 1-2 soatda qayerdan bo'lsa ham kelsa mayli. Iltimos, chaqiringlar. Gap doktorda emas, deyapman. Eng zo'ri sizlar masalaku, to'g'rimi? Aka, olib borish kerak baribir. Boringlarda maslahatlashib ko'ringlar. Aka, xohlasangiz boshqa doktorlarni ham chaqirib ko'rsatishingiz mumkin. Ming bor uzr. Alloh shifo bersin. Menga qarang. Bir nima qilaylik. Ko'rish kerak.
Yok kızım. Dede. Dede. Dedecan, yaxşı mısınız? Ha, yaxşı. Anca yaxşı bu polis mi? Yaxşı mı? Hava durum öyle. Haması yaxşı. İzinden çıkarma. Şimdi sen şu hocayını bu polisin. Bu keyni hafa kırma kopma. Hiç kaçan uruşup, tələşip, arvahımı çırpırmayla. Dede, ona kadar ben yaxşı bu kitasız. Men sizlardan razı mən. Razı dede, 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 dede. Ana ularını çakır tez. Dede, dede, dede. Dede John. Dede, kuzuyuz açın. Dede. Dede, dede, dede. Bor. Men hazır. Dede. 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 G'anim yaqin yo'lolmaydi darvozanga otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa jigarlaring ko'nar aytgan murosanga otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa otang o'tsa sanchar ular kamonini yig'lab yig'lab hidlagaysan choponini uxlaganda o'qib qo'ygin tovonini otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa onang xursand o'tlar yoqar o'chog'iga erkalaysan kirib olib quchog'iga arzimaydi umring bari shu chog'iga otang bo'lsa agar do'sting otang bo'lsa otasizda o'z-o'ziga ishonch qayda og'ir kunda suyangan suyanch qayda bundayin baxt qayda bunday quvonch qayda otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa Men tushunmadim aka, tinchlikmi? Nima gap o'zi? Ha, kelin. Aytmaganmidingiz eringizga? Ha? Nimani gapirish kerak, tinchlikmi? Gapirsanglarchi tushunmadim. Xullas uka, men senga necha marta aytganman, uyni bo'shatish kerak. Vaqtida rozi bo'lgansan, menga uy kerak emas degansan, to'g'rimi? Xo'p, bo'shataman dedim. Qachon? Uy olaman, uy olaman, yaqinda chiqib ketamiz. Senga qattiq gapirmasa tushunmas ekansan uka. Men senga necha marta aytganman, jiyanlaring katta bo'lib qolgan deb. Uyni bo'shat. Gap tamom. Yo bo'ldi aka. Do'qilishingiz shart emas. Narsalarimizni yig'ishtiramiz, ertaga chiqib ketamiz. Bo'ldi. Narsalaringni? Allaqachon xotinim yig'ishtirib ko'chaga olib chiqib qo'ygan ukam. Bugunoq uyni bo'shatishing shart. Gapiring, kelin. Nega chimsiz? Hozir chiqib ketishimiz shartmi? Hozir. Hoziroq chiqib ketishing shart. Bo'ldi bo'lmasam ketdik. Hozir chiqib ketamiz. Yur. Mendan rozi bo'ling. Ha, aytganday. Qayerga borasan hozir? Otamning yonlariga. Otamning yonlariga.
Vaqtlar o'tgani sari otamning taqdiri menda ham takrorlanayotgandek edi. Meni ham ishlarim endi yurishmayotgandek edi. Lekin meni xotinim onamdek sabrli ayol bo'la olmadi. Uf, jonimga tegib ketdi. 3 oydan beri kvartira almashtiramiz. Qachongacha bunaqa yurishimiz kerak? Biz ham odamga o'xshab yashaymizmi, yo'qmi? Sizga gapiryapman. Gapiring siz ham. Faqat men jon kuydirib yashashim kerak. Noliydigan bo'lib qopsanmi? Nima orqamdan yurib yalinganlaring esingdan chiqib ketdimi? Yuzimga solmang. Men qayerdan bilaman bunaqa bo'lishini? Bilib o'tiribmanmi yoki tushimga kiribdimi? Yo'q, bir narsaga tushunmayman. Adolat qayerda qoldi? Qani o'sha adolat? Dadangiz bilan turgan uyda yashasin, mayli. Lekin akangiz oyingiz bilan turgan uyni nimaga tortib oladi? Bunga nima haqqi bor? G'ing deyomadingiz akangizga. Nima? Sen aka-ukani qarshi qilib qo'ymoqchimisan? Nimalar deyapsiz? O'ylab gapiring. Qarshi qilmoqchimisanmish? Kim aytadi sizlarni aka-uka deb? Aka-uka ham shunaqa bo'ladimi? Aka degan ukasiga mehribon bo'lish kerak. Silay rahim degan narsalar bor. O'chirasanmi yo'qmi? Jonimga tegib ketdi. Men jim bo'lganim bilan nima o'zgaradi? Haqiqat o'zgarib qoladimi? Mingta uy, mingta mashina, mingta mol dunyo bor-u. Ota-onani o'rnini bosa olmaydi, esingdan chiqmasin. Meni uy-joy, mol dunyo umuman qiziqtirmayapti. Men otamdan ayrildim. Onamdan ayrildim. Shuni yapsam. Men sherda yurardim, gerdayib yurardim. Otam bor edi chunki. Endichi. Hamma narsam bo'lgani bilan bundan keyin gerdayib yura olmayman, tushundingmi? Chunki ota-onam endi yo'q. Xo'p, ota-onam yo'q deb tarki dunyo qilib ketishimiz kerakmi? Odamlarga o'xshab yashamaymizmi biz ham? Nima seningcha qanaqa yashayapmiz? Darbadar bo'lib yashayapmiz. Jonimga tegib ketdi. Inson, menga qarang, tushuning. Menga mana shunaqa ko'chada baqir-chaqir qilish yoqmaydi. Onam necha marta chaqirdilar? Boraylik, yashaylik o'sha uyda. Beminnatgina. Akes qub so'gandan beri 3 oy ichida qanaqa joylarda turdik? 7 uxlab hattoki tushimga ham kirmagandi. Ijara-mijara yurish. Endi o'zingizcha g'ururingiz yo'l qo'ymayapti-da, a? Oyim bilan yashashingizga. Men g'ururli odamning farzandiman, tushundingmi? Meni ham g'ururim yo'l qo'ymaydi. Agar xohlayotgan bo'lsang, o'zing borib yashayver, tushundingmi? Ha, bo'ldimi? Sen xohlayapsanmi shuni? Xohlasam-chi. Bor, ketaver. Meni yuragimdagi jarohat bitgani yo'q. Men ota-onamni yo'qligiga hali ko'nikishim kerak, tushundingmi? Agar ko'nikmasangiz, ajrashib ketamizmi? Seni muddaoyini bilib bo'ldim.
Oyini oldiga borgandi, bekam ko'z yasha. Tushundingmi? Tushunganingizdan juda ham xursandman. Mana, meni hayotimni ham bilib oldingiz. Bilaman. Ba'zida juda ham yomon insonga aylanib borayotganligimni, balki tuzalmasman ham deb o'ylab qolaman. Yomon odamlar bo'lmaydi. Yomon odatlar bo'ladi. Sizni yomon deyishga haqqim ham yo'q aslida. Mana shu yomon insonni yaxshi qilish qo'lingizdan keladimi? Bilmasam. Lekin o'zim yaxshi bo'lishga harakat qilaman. Agar siz rozi bo'lsangiz, birga oila qurib, baxtli hayot kechirardik. Agar siz rozilik bersangiz albatta. Sukut alomati rizo deyishadi. Menimcha siz rozisiz, to'g'rimi? Faqat bir shartim bor. Qanday shart ekan? Xayolingizdagi yomon xotiralarni chiqarib tashlang. O'tmishingizni unuting. Oy joningiz qabrlarida qiynalmasin desangiz, o'zingizni ayblamang. To'g'ri. O'tgan ish o'tdi. Bundan buyog'iga o'tmishingizdagi faqat yaxshi kunlarni eslang. To'g'ri aytasiz. Bundan keyin qo'limdan kelganicha yaxshi amallar qilishga harakat qilaman, lekin men o'ylaymanki, insonni yonidagi odamga ko'p narsa bog'liq bo'ladi. U qanchalik o'zgarishiga, u qanchalik hayotga chiroyli qarashiga yoki yomon qarashiga yonidagi insonni ta'siri ko'proq deb o'ylayman. Shuning uchun agar siz meni o'zgartira olishingizga ishonsangiz, men o'zgarishimga har doim ishonaman. Ota-onamni ruhi shod bo'lishi uchun ham, kelajakda tug'iladigan farzandlarimiz ham menga o'xshagan alamzada bo'lmasligi uchun ham biz umrimiz oxirigacha chiroyli yashashga majburmiz deb o'ylayman. Ikki kuygan yurak, ikkita yarador qalb. Menimcha bir-birini ko'proq tushunadi degan ishonch bilan sizni tanlaganman. Siz qanchalik o'zingizni ayblasangiz ham sezib turibman. Qalbingizni tub-tubidan yaxshi insonsiz. Yaqin yo'lolmaydi darvozangga otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa jigarlaring ko'nar aytgan murosangga otang bo'lsa agar do'stim otang bo'lsa